Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana men Elmurod Muqiyev. Azizlar, Alloh nasib qildi yana bir xonadonga quvonch ulashgani YouTube da Elmurod Muqiyev kanal kutilmagan sovg'a loyihasi. Bugun Surxondaryo viloyati Angor tumani Qorasuv Gulzor mahallasiga yetib keldik. Gulzor mahallasida bugun bobomizni payg'ambar yoshlari bilan tabriklagani kelganmiz. Bu tadbirni tashkillashtirishga yaqindan yordam bergan musofirlikda yurgan farzandlar to'ysa akamiz va jamiki farzandlar nomidan kelganmiz. Alloh nasib esda qoladigan, yodda qoladigan qilib o'tkazamiz degan umiddamiz. Turibman qaddim kirib g'urur toq qoyasida, yuribman davrim surib dadamni soyasida. Turibman qaddim kirib g'urur toq qoyasida, yuribman davrim surib dadamni soyasida. Ravon umr yo'llarim, gulzor ungu sollarim. Ravon umr yo'llarim, gulzor ungu sollarim. Ko'kka yetar bo'ylarim dadamni soyasida. Ko'kka yetar bo'ylarim dadamni soyasida. Ey dadam soyasida, dadamni soyasida. Yaşlarım hiç solmadım dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida. Yaşladım hiç solmadım dadamni soyasida. Assalomu alaykum, sovg'alarni hozir topshiramiz. Bir chiroyli tabriklarimizni boshlab olaylik. Alloh nasib qildi mana bugun bir fayzli barakatli kunlardan birida Allohim nasib Yusuf bobomizni 63 yosh payg'ambar yoshlari bilan tabriklagani YouTube Elmurod Muqiyev kanali kutilmagan sovg'a loyihasi jamoasi va akajon akajon sizni musofirlikda yurgan farzandingiz nomidan tabriklagani kelganmiz. Iloji bo'lsa sovg'alarni topshiramiz. Iltimos tabriklab olaylik. Assalomu alaykum, bobojon yaxshimisiz? Tabriklar bilan tug'ilgan kunni yaxshi o'tkazyapsizmi? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Alloh nasib qildi mana qarang, bugun bir fayzli barokatli kunda 63 yosh payg'ambar yoshingizda mana musofirlikda yurgan o'sha yolg'iz o'g'limdan Elmurod aka dedi to'ychijon nomidan kelganmiz. U kishi shunaqa so'zlarni aytdi, Elmurod aka bizni shu darajaga kelishimizga asosiy sababchilardan biri bu meni mehribonim, davlatim, otajonim bo'ladi. Meni baxtimga sog' bo'lsin Allohim nasib otajonimni Xudo xohlasa umra haj safarlariga yuborib hojoda bo'lganini ko'rish men dadasi bo'lsa degan bo'lsa Elmurod aka deb chiroyli niyat qilganida Allohim nasib akajon shu payg'ambar yoshingizda chiroyli niyat qilamiz. Alloh nasib bugun siz uchun o'sha niyat istak negizida kelgandi. Islomda eng muqaddas kitob hisoblangan Qur'oni Karim kitobi Zamzam suv islom mushkabi chiroyli joy namoz olib keldik. Bir mahkam usul niyat qilgan Allohim shu baytullohlarga borib taob qilib shu akalarimiz farzandlaringiz haqiga duo qilib turish sizga Allohim nasib qilgan bo'lsa chiroyli qo'shiq farzandingiz obrang ketdik. Hayotimda ziyokorim shamsu qamar jonim dadam, jonim dadam. Hayotimga dadamni soyasida ravon umr yo'l
yollarım, gülzarın gülsullarım, ravan umur yollarım, gülzarın gülsullarım, Türkiye'yi ter huylarım, dedemiz sayesinde, Türkiye'yi ter huylarım, dedemiz sayesinde, söygenlerim koy buldu, ergenlerim toy buldu, kar kurumdur getirdim, dedemiz sayesinde, düşman yapar bulmadım, düşlerge zor bulmadım, yaşadım hiç sormadım, dedemin sayesinde, dedemin sayesinde, dedemin sayesinde, yaşadım hiç sormadım, dedemin sayesinde, dedemin sayesinde, dedemin sayesinde, yürütmen devrim durdum, dedemin sayesinde. Allah nasip, akizon yaxshi niyatlar bilan keldi. Allohim nasib, o'sha niyatlari, farzandingizni istaklari amalga oshib, Alloh nasib, kelasi safar xonadonga hozi to'ylarga kelib turish nasib bo'lsa degan bo'lsam, Alloh nasib, qarang bugun payg'ambar yoshingizda bir qancha yaqinlar, qarindoshlar yig'ilgan. Ulardan bir chiroyli niyatlar, tilaklar eshitib, kim bo'lsa beradi. Keling akizon. Kendi patrol niyatlarından kendi herkesten yanlarına gitti bu olası. Assalamu aleyküm. Babayla, bana bugün Müslümanı 63 yaşa ekleyen. Allah'ım kalpçe umur vergen mesela umurlarını yaşasın. Onlarını boşu ya. Yaralarını, bizde boşluğunuz ya, sağ salamat bölsün. Topkalları, yaşlı güllerine, tüylerine büyüsün. Sağ salamat bölsün. Qarasang sarob qo'yamiz. Onajonlarimizdan nima istamiz? Ammajon gapiring. Nima deysiz? Mana bugun bu xonadonda mana akajonimga 63 yosh payg'ambar yoshlari ekan avvalambor. Bu yoshga hammani shu yoshlarga yetkazib yursin, 100 yoshlarga kirsinlar. Mana shu uzoq umr, baxt saodat, kelgusidagi mana shu farzandlarini boshiga sog' omon bo'lsinlar. Doimo mana shu xonadonda to'y tomoshalar, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Mana otam ham 93 yoshini qarshilaganlar, mana otajonim ham chiqayaptilar. Hammani mana shu xonadonda bo'layotgan nimalarga hammalaringizni. Mana otajonim ham chiqdilar. Hammalaringizni mana shunday tadbirlar, mana shunday nimalar ko'p bo'lsin. Yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Hammamizni mana shu yaxshi kunlarga yetkazamiz. Bu yoqqa bitta qarsay solib qo'ydik. Bobojonim bilan bitta birinchi quchoq olib tabriklab qo'ysinlar. Keyin bobomni yoshiga hammamiz kirib yurish nasib qilgan bo'lsa, chiroyli yetib bobojon duo berasiz. Kamerachi bu yoqdan keling. Nima deyman? Dadamning tug'ilgan kunlari, dadamning tug'ilgan kunlari bo'lgan. Duo bering, duo bering. 63 yosh payg'ambar. Dadamning tug'ilgan kunlari kam deganda 100 yoshda bo'lsin. Doim sog' salomat yurishda xudoim yasarib aylagan bo'lsin. Alloh. Alloh xolim, bobojon Allohim nasib biz ham sizni yoshlaringizga kirib shu farzandimizni tug'ilgan kuniga ham duolar qilib turib, nasib qilgan bo'lsa, endi bobomni o'rtaga olasiz. Bir esaliyle mazakı oynayımız şofiye ki yarı çıvaylı tereklere bulsa kılavramız. Gettik şofiye. Ve akıllı nasıl çıkarmış. Bu da öğrenip gettik. Bu yaşına kadar öğrenip gettik. Oy, mana, oy, mana, yana qo'yib oladi.
Salıb qoyadik. Əmin, lazım olsa əkəmizi, fərzatlarını yanımızda çəkirəmiz. Kəliyizlər en çıraylı, çıraylı tələklərlə dədə canımızda bildirəmiz. Kəliyinə bir nəqəs getirib olamız. Kəliyinə. Dədəcan, əvvəla sizə şu 63 yaş peygamber yaşı bilen tebrikleyin. İlahi baktığımızda sağ bölün, umreyiz uzak bölsün. Ferzentlerinizi ne var, çi var, evarlarım töylerde baş baş buyurun. Hiç kaça yaman gün görmeyin. Bundan beri Allah'ım daim şu karındaşlar, yakınlar bilen, cigarlarımız, balaçakı hamamız daim ben şimdi bir gelikten inşallah bir şey nasip etsin, nasip olsa. Sağ bölün, umreyiz uzak bölsün. Davlatımızsız, yaş doğumuzsız, soğumuz. Allah'ım umrunuzu uzak kısın. Baktınızı soğumuz. Ona canım umurlarına sizden koşup versin. Her şey çalıp koyalım.
Assalomu alaykum qarindoshlar. Mana bugun dadajonni payg'ambar yosh 60 yoshlari bilan hammamiz yig'ilib o'tirgan ekamiz. Fursatdan foydalanib dadajonga uzoq umr, baxt saodat tilayman. Uzoqda yurgan ukajonim, xo'jayinim, jiyanlarim hammasi nomidan tabriklayman. Ilohim mana shunday kunda yana 100tasini ko'rish nasib qilsin dadajon. Nevara, tevaralar istuyizga bosh-bosh bo'lib o'tiring. Hammamiz sizni yaxshi ko'ramiz. Bitta mayli chiroyli qarsak chalib qo'yamiz. Qolgan farzandlarni ham tilaklari to'g'ri. Bunaqa akajon ko'z yoshlari bo'lsa bo'lsin, xursandchilik ko'z yoshlari bo'lsa bo'lsin, hech qachon endi xonadonlaringizga ham ko'z yoshlari bo'lmasin. Allohim nasib faqat shu xonadonga to'ylarda, yaxshi kunlarda kelish nasib qilgan bo'lsin. Alloh nasib qildi mana musofirlikdagi o'g'lingiz o'zi kelolmasa ham otamni xursand qilay deb shuncha harakat qildi. Mana shu yerda yaqinlar siz uchun shuncha hurmat, izzat qilib kelib turibdi. Endi yurakdagi eng chiroyli niyatlarni sizdan eshitamiz. Assalomu alaykum. Hurmatli og'aylar, bolalarim, qizlarim, nevaralarim, kuyovlarim, sizlarga o'g'lim bor, baxt saodat, sizlarga ham uzoq umr. Mana tug'ilganimda kelganlarim kimda qanday niyatlari bo'lsa niyatlari yetishsin, yurtimiz tinch bo'lsin, hamisha osmonimiz beg'ubor bo'lsin. Musofirda yurgan o'g'limda, jiyanlarimda, kuyovlarimda hamma borin hamma o'zbek yigitlariga sog'lik, omonlik, sog' salomat ota onasini bag'riga kelishga naqd qilsin. Alloh nasib yana bir bor, Xudo xohlasa nasib bo'lsa tug'ilgan kunlar bilan tabriklaymiz yana bir bor. O'sha boshida qilgan niyatimizni qilamiz. Allohim nasib bugun yaxshi niyat bilan bugun biz zamzam suvlar olib kelgan bo'lsa, Allohim nasib qilib shu Allohning uyi bo'lgan Baytullohlarga borib tavob qilib farzandlar haqiga duolar qilib hojati bo'lib shu yerga zamzam suvlarni o'zingiz tarqatib Hoji otamni to'yiga kelaylik deb turish bizga ham nasib qilgan bo'lsin. Alloh nasib shu musofirdagi akamiz ham to'lib toshib kelsin, Xudo xohlasa nasib bo'lsa to'y tomoshalar qilsin, o'sha to'y tomoshalarda ko'rishish nasib bo'lsa degan bo'lsin. Alloh nasib qildi. Otajon, bugun farzandlarga bir chiroyli ta'lim tarbiya bergan ekansizki, bugun sizni shuncha hurmat, izzat qilib turibdi. Bu dunyo otajon qaytar dunyoda. Allohim nasib bugun sizni farzandlar qancha hurmat-izzat qilsa, Alloh nasib mana shu jannatchi bolalari ko'rib turibdi. Otasini qanchalik hurmat-izzat qilayotganini. Allohim nasib farzandlaridan bundan ming jondan hurmat-izzat ko'rib yurish farzandlaringizga ham nasib qilgan bo'lsin. Endi esa yaqinlar bilan chiroyli rasmlarga tushib olamiz. Bir umrga esalik bo'lib qoladi. E'tiborlar uchun rahmat. Sabrlinglar, rahmat. Kelinglar davraga, aziz mehmonlar, aka-yu ukalar, opa-singillar, davrani keng oling, ey qadrdonlar. Bugun otajonim tug'ilgan kuni, davrani keng oling, ey qadrdonlar. Bugun otajonim tug'ilgan kuni, tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz, baxtingiz shirin bo'lsin muborak, 100 yil yashang, istaydi barcha omad yor bo'lsin sizga, tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz, baxtingiz shirin bo'lsin muborak, 100 yil yashang, istaydi barcha omad yor bo'lsin sizga, 100 yil yashang, istaydi barcha omad yor bo'lsin sizga, omad yor bo'lsin sizga. Dardni dard deb bilmagan otam, qaddi sira sinmagan otam, farzandlari iqboli uchun mehnat qilib tinmagan otam, loydan qo'li chiqmagan gohi, bo'zlab sira aytilmas ohi, so'zlarimda Xudo guvohi, mehnat qilib tinmagan otam,
bolam, chaqam, qizlarim degan, ortda qolar izlarim degan, umrim tilab duolar qilgan, mehnat qilib tinmagan otam. Aybish qilib qilmas gar xato, nuqsonlarim bilmas muammo, yarim tunda uxlamay hatto, mehnat qilib tinmagan otam. Yuzi nurli ajinlar seyro, har ajniga asli men sabab, biror marta bir lahza to'xtab, mehnat qilib tinmagan otam. Ko'ngli toza, sochlarida oq, ba'zan ko'ngli qayg'udan yiroq, qish tinsa ham dunyoda biroq, mehnat qilib tinmagan otam.